Anaqa bir xilidan. 10 ta tanlab olmay, tanlab bermay, 10 ta tanlab olishsa, deb turing. 6 million 500 mingdan tanlab olishaveradi. 6 million 500 ming so'mdan tanlab olishaveradi ya. Xohlaganini. Bo'ldi. Bosh oylik 12 oylik. Ana. Sportsmen ham bor ekan bitta. O'ch jonivor o'zini qiynayapti. Ana. Zo'r ekan haqiqiy. Shug'ullanganda bular. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari, hurmatli obunachilar, xudo xolasa bugungi Arashan yarichkalarida tiniqlaridan, zo'rlaridan, elitni variantlardan chiqaramiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, xudo xolasa bugungi ketkazgan vaqtlaringga umuman achinmaydigan video qilamiz. Mana bunaqa Arashan yarichkalardan 100 bosh kelgan, xudo xolasa narxini o'ta ham arzon qilib beramiz. Hafta kunimizga payshanba 7-iyun sana. Xudo xolasa birinchi videomizni boshladik. Birinchi partiyamizga xudo xolasa Rahmatjon akam. Assalomu alaykum obunachilar. Qo'ylarni bugun bor zo'rlarni kelib qo'ydik. Oxirigacha videoni ko'ring, arziydigan video qilib beramiz. Havas qilganlar xudo xolasa like bosib kommentariya qo'ysin. Yozib, bittadan like bosib qo'ysin, qo'ylarni udarlanib kelib beramiz. Xudo xolasa. Bo'lmasam birinchi partiyani olishni boshlaydi akalar. Biz xudo xolasa vaqt ko'p cho'zmasdan qo'ylarni yoshini, bo'yini, zotini aytamiz. O'zi qo'ydi shuni ko'rganlar bilishadi. Hammasi zotini aka. Tiniqlaridan kelibdi bu safarga. Toza Arashan qo'yaman deyapti obunachilarimiz, olib kelib qo'ydik. Tayyor qilib variantidan. Qo'chqorga qo'shishga tayyor edi. Akalar qo'chqorga qo'shishga tayyor edi. Qo'chqorni qidirib yuribdi obunachilar. Akalar qo'chqorni qidirib yuribdi degan haqiqiy. Hammasi zo'r aka. Bo'ylari qanaqa bularda aka? Bo'ylari nurlar bo'ladi. 80 plyusda olishaveradi. Hammasini o'lchab beramiz. Akalar bo'ylari 80 plyusda xotirjam olar ekansizlar. Eng zo'rida elitasidan boqaman deganlar aloqaga chiqinglar. Dumbalari hammasini tikka ekan mana. Kallaboshlari ham o'ta ham toza. Bundan qo'ylar boqaman degan odamlar telefon qilsin. Xudo xohlasa. Real Bunaqa qo'ylar sotuvdi. Bo'ldi, sotuvda ekan. Sotuvda bular. O'zi asli bunaqa qo'ylar sotuvga kamdan kam chiqadi. Ilojini boricha mana sotib zo'ridan olib kelib sotishga harakat qilyapmiz akalar. Bularda yosh oyligini aytib o'taylik. Ha, yosh oyligini ayting bularni. Yosh oyligi 12 oylik plyusga olishaveradi. 12 oylik plyusga olavergansizlar akalar, xudo xolasa hammasi. Olishadi. Mana bu qo'ylar qarang, dumbalari ham tirsillab ketibdi aka, xudo xolasa. Bo'ylari 80 plyusga olishadi. Bo'ylari 80 plyusga olavergansizlar. Bular bir qator ko'rsataylik yaxshilab. Vaqt ko'p cho'zmasdan narxini tez-tez aytamiz, nimagaki soni ko'p, soni 100 bosh akalar. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Bugungi haqiqiy o'ta zo'r video bo'ladi. Ha, bo'ylari qanaqa bo'ladi? 80 plyusda bo'ylari. Yosh oyligi 12 oylik plyusda. 12 oylik hammasi plyusda chiqaveradi ya. Tayyor edi. Akalar qo'chqor zo'ri bo'lsa. Qo'chqorni qidirib yuribdi bular. Arashan qo'chqor zo'ri bo'lsa qo'shib qo'yinglar mana Arashan toza tepaga chiqib mana. Mana bu qo'ylar. Hammasiniki. Hammasi yaltirayotib jonivorlar, yaltirab. Hammasi o'ta ham go'zal ekan. Mana bu jonivorlar. Oq yuz, oq quloq, oq yuz mana eng toza brendi mana shu bo'ladi xudo xolasa. Narxini arzon qilib chiqarib beradilar. Obunachilarimiz oxirigacha ko'rsin. Afg'on qo'ylardan ham chiqarib beramiz. Bo'ldi. Akalar bugungi afg'on paroda, Arashan paroda mana shu qo'yni qulog'i 22 sidan ham bor aka xudo xolasa. Oxirigacha ko'rsin obunachilar, maza qiladigan video qilib beraman. Bo'ldi. Bular aka ko'p vaqt ko'p cho'zmasdan narxini ayting. Soni nechta bu yerda? Sonini so'raman. 35 ta. Soni 35 dona ekan birinchi partiyamizga akalar. Mana bu jonivorlar. Cho'zilib ketmasin, ko'proq qo'yyapmiz, bir dona bilan sotamiz obunachilarga. Bular narxini optimiga bitta ayting, dangalini ayting aka. Optimiga Nurullo 10 milliondan emas, 9 milliondan beraman. 10 milliondan emas, 9 million so'mdan kami bor ekan. Kami bor o'tib beraman. Endi juda ham oshirib yubordingiz aka narxni. Qimmat bo'ladi hamma yoqda. Sizda arzon-u aka. Qulpinda ham yangi chiqqanda 50 ming bo'ladi. Pishgan sari 10 mingga tushib qoladi. Bu ham o'shandaqa narsa Nurullo. Sizda pishdimi bu narsalar o'zi? Bular pishdi. Tagi seroq. Bo'ldi. Tagi seroq bo'lsa narxini arzon qilib ayting. Kilometr beramiz. Bo'ldi. Narxini bitta boshqatdan bo'lishini o'zingizga o'xshab ayting bularda aka. 8,5 milliondan qilib beraman. 500 ming o'tib beraman. 8 million 500 ming so'mdan akalar 500 dan o'tishyapti. Yana ham arzonladim. Bitta shuni ayting bo'ldi, tamom, so'ramayman aka. Bu qo'ylar endi oson bo'lmayapti o'zi. To'g'ri, to'g'ri. Oson bo'lmayapti. Obunachilarga yetkazib kelyapmiz. To'g'ri, qimmatroq, lekin o'ziga yarasha bular. To'g'ri. Akalar, ammo bu gapda ham jon bor. To'g'ri, arzon emas, to'g'risi. Danganlash kerak buni. Ha. Yaxshi narsa pul. Bunaqa qo'yni hech qayerda berib qo'ymaydi. 7-7,5 million so'mdan. Mana bu qo'yni qaranglar. O'zini olaman desangiz $1000 mana shu. Kamida. Mana. Jonivor endi yoryapti ekan tishini. 13 oylik 14 oylik qo'ygan qo'ylar. Shunaqa. O'ta zo'r ekan jonivorlar. Baholasa aytdi yana bo'y-boshlari. Mana bu qo'y o'ta ham zo'r ekan mana jonivor. Hammasi go'zal. Bular narxini ayting yengilroq qilib aka. 8 million 500 dan hech kim olmaydi bu qo'yni. Oladi-yu, sizda arzon bo'lsa aka, bir bo'lsa bo'lsa. Nurullo, obunachilarimiz 35 tahini oldim deyishsa bor-u. Ha. O'tib beraman. Yaxshi qilib o'tib beraman. Yengilroqdan vaqt cho'zilib ketyapti. Optimiga olsa Nurla 8 milliondan beraman men. 8 million so'mdan. Oxiri 8 milliondan. Obunachilaringiz, siz obunachilaringiz like bosdim, kommentariya yozdim desa 8 milliondan ketdi. Yana Birinchi o'tib ega berasizmi bo'lsa. aka? O'zlariga o'zlari mana. Tindirib o'tib berasizmi? Telefon qilishsin, masalan, xeyrini o'tib beraman bo'pti. Aytganim bo'lmaydi baribir. Bular tanlab olishga qanaqa eng qizig'i? Bunaqa qo'ylar botam bular ichida, bunaqa tozalari bor. Mana shunaqasidan 10 ta tanlab beraman desangiz, 10 ta. 9 milliondan tanlab olishaveradi. 10 ta 9 Men million tanlab tanlab bersam Nurullo 7 milliondan chiqarib beraman. Obunachilar. 7 milliondan ham bor. Bo'lmasa bunday qilaylik. Optimiga narxini tushiring, tanlab olishga o'sha 8 million so'mni tanlab olishsin. Telefon qilishsin, ishlarni bitirib beraylik. Aka bunday qilaylik bo'lmasa, ha. O'zlari tortsin obunachilar. Akalar vaqt ko'p cho'zmasdan buni dangali. Telefon qilinglar, narxini kelishinglar. Hammasi sotilgani chiqarilyapti. Chiroyliklari bor. Ha. Munchog'i borlar bor bu yerdagi. Haqiqiy tozalardan ekan. Bo'ldi, biz ketagi partiyalarga o'tamiz. 8 million so'mdan optimiga tanlab olishga kelishinglar. Obunachilar telefon qilsa bir dona albom sotamiz. Bo'ldi. Kami bor ekan akalar, bemalol aloqaga chiqaveringlar, xudo xolasa. Biz ketagi partiyalarga o'tamiz. Bundan ham zo'rlari hali oldinda. Afg'onga arashan chachtirilgan seleksiya natijasida chiqqan qo'ylardan chiqaramiz akalar bugungi. Mana bu jonivorlarga qaranglar, o'ta ham zo'r ekan, xudo xolasa. Mana shunaqalardan 100 bosh kelgan, xudo xolasa hammasini chiqarib beramiz. Qo'ylar zo'ridan topib kelyapsizmi aka yana? Va qo'y soni ko'p. Qo'y Soni ko'p a? Bo'ldi akalar. Soni nechta? Bular son 10 dona. Soni 10 dona ekan akalar bu yerda. Mana shu ko'rib turgan qo'ylarning 10 dona soni hammasi oq yuzlik. Afg'onga arashan chachtirilgan ekan. Tozasidan baqaman degan Eng zo'ridan. Buni qo'ylar qaranglar. Yuzlari ham hamma yo'q zo'r ekan a jonivorlar. Dahshatidan Nurullo. Bular yosh oyligi qanaqa aka? Bular Bo'ldi xolos. Hammasi zo'r. Soni 10 dona, yosh oyligi qanaqa bularni? yosh oyligi 12 oylik, bo'ylari 80 plus minus olishaveradi. 12 oylik yosh oyligi, bo'ylarini 80 plus minusda olar ekansizlar bemalol. Hammasi oq yuzlik, tozasidan ekan. Go'zallarda mana Afg'onda ham zo'ri bor ekan ichida. Dahshatlari bor Nurullo. Bu qo'ylar Afg'onga arashan chashtirilgan, o'sha natijasida mana shunaqa oq Gibrid yuzlik- variantidan deydi. Gibrid. Bundoq qo'ylardan ishqiboz juda ham ko'p. Bularning narxini ayting optimiga. Narxi Nurullo optimiga 8,5 milliondan ketaveradi. 8 million 500 ming so'mdan optimiga. Optimiga olishsa 10 donani olaman deganlar Bir dona telefon olaman qilinglar. desam 9 million. Bo'ldi. Bir donaga 9 milliondan, optimiga 8 million 500 dan. Kelishtirib ayting optimiga bo'ladi. Yengilroq qilib olaylik. 10 tani bir kishiga soting sizdan. 10 tasini bir kishi oldim deyishsa, Ha. 2 o'tib beraman. 8dan demang, 8dan kami bor deng. Keyin telefon qilsa o'tib berasiz yana. Nima deysiz? Dastlabkani o'zlari qilib olishadi. 8 milliondan ketdi. 8 milliondan dastlabkani o'zlari qilib Shuncha qo'yga dastak qilib bergan, mana shu 10 ta qo'yga dastak qilib berolmay qolamdingiz. O'zi Nurullo yaxshi narsa, yaxshi pul bo'ladi. Keyin qo'lda bering Yaxshi bo'ldi. qo'ylarda. Dastlabki 8 million so'mdan yana o'tib berasiz telefon qilishsa. O'zlari telefon qilishsa o'zlarini gaplashib olamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Obunachilarimizdan. Akalar telefon qilaveringlar, 8 million so'mdan kami bor. Ko'p emas, xayriga o'tib berishadi. Ilojini boricha arzonroq qilib chiqaryapsiz narxini. Optimiga ish osonroq bitadi ammo. Optimiga osonroq bitadi. Bitta ikkita olaman deganlar ham bemalol desa sotamiz, u sotmaymiz emas. Bo'ldi. Lekin hisobimiz emas. Bo'ldi. Bemalol telefon qilaveringlar, bitta ikkita olaman deganlar ham. Qo'ydi haqiqiy tozalar endi ulgurib qolinglar akalar. Bundaqasi kamdan kam keladi. Orada o'tmasa juda qiyin bundaqa to'g'ri. Qidirganda chiqmaydi ochig'i. Biz ketingi partiyalarga o'tamiz. Xudo xolasa ketingi partiyalarga mana bunaqa chiroylilaridan, zo'rlaridan, haqiqiy qo'chqorga tayyorlaridan so'raganlar. Qo'ylar qaranglar, oyoq qo'l o'ta cho'ziq ekan, oyoq qo'l o'ta buzuq ekan mana. Hamma yo'q zo'r. Nurullo bir oydan keyin qo'chqorga qo'shaman degan obunachilarga tashlab qo'ysin videoni. Bo'ldi. Bir oydan keyin qo'shishga tayyor bular ham bo'ladi. Bular Yosh ham- oylik 11 oylik 12 oylik bo'lganda bular ham. Bular ham aka o'sha qo'ylar sherigi. Sherigi, sal kichikroq 12 oylik, 11 oylik bular ham. Hammasi bir kelgan ekanlar. Biz endi hamma partiya qilib ajratyapmiz. Mana jonivorlar yurishiga qaranglar. Haqiqiy hammasi zo'r ekan. Bir qora bir joyda yurgan, ha, bir cho'ponni qo'ygan. Hammasi bir yerda yurgan. Bo'ldi. 100 tasi bir yerda yurgan. Bo'ldi, 100 tasi bir joyda yurgan ekan. O'tish boshladi aqabaqa. O'tkazdi o'zi bittasi. Mana jonivorlar qaranglar, hammasi go'zal. Yosh oyligiga 11-12 oylik bularni ham. 12 oylik qolishaveradi. Soni nechta bu yerda? Bular soni 25 dona. 25 dona ekan akalar soni. Bir qatori bitta-bitta o'tkazaylik. Bitta ikkita olganga ham savdosi bor, ha, qarang o'tib ketadi. Bir dona olaman deb telefon qiling, sotiladi akalar qo'ylar. Bular narxini arzonroq qilib berasiz-da. Tindirib beraman. Narx arzon bo'ladimi? Narx arzon bo'ladi. Qanchadan bular narxi? Bularni bo'yvasini aytaylik birinchi. Bo'yvas. Bo'yvasi 80 plus minus olishadi. Aha. Narxini bir joyga bo'lsa bomba bo'lsin, 7 million pastida. 6 million 800 dan ketaveradi. 7 milliondan pastda 6 6 million million 800 dan. Siz obunachilarimiz. Akalar, haqiqiy aksiya bo'ldi mana shu qo'ylar. 6 million 800 ming so'm. Shoshilib aloqaga chiqsin. Haqiqiy Arashan qo'ydi, arzonidan olaman deganlar aloqaga chiqinglar. Narx o'ta ham tushib ketdi. 6 million 800 dan. Bo'yi 80 plus minusga xotirjam olaver ekansizlar. 80 baland ham bor ekan, 80 past ham bor ekan. O'rtacha 80 ekanda ko'pi. Ha, shunaqa. O'lchab beramiz bir qator obunachilar. Yana bir qator o'lchab ko'rsatib beramiz. Telefon qilsalaring bo'ldi. Xudo xohlasa havas qilganlar akalar o'zlaring bilasizlar nima qilishdi. Xo'sh, bular soni 6 million 800 dan dedingiz bo'ladi. Soni 25 dona. O'tib beradigan joyi ham bormi? 100 dan o'tib beraman. Bomba bo'lsin. 100 ming, 100 mingdan. Ha. Bomba bo'lsa 100 dan. Hammasini olganga qanchadan? Qo'lni bering. Hammasini olgangami? Bitta gapiring tamom. 25 tani oldim deyishsa 6 million 600 mingdan vodiy bo'lib dastlabkichilik ketamiz. Siz obunachilaringizlar. O'zbekiston bo'ylab 6 million 600 dan. Samarqandgacha oxiri. O'zbekiston bo'ylab 6 million 600. O'zbekiston bo'ylab ketdi bu. Akalar, 6 million 600 ming. 6 million 600 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab ketdi akalar. Telefon qilib aloqaga chiqinglar. Soni 25 dona. Hammasini bitta-bitta razmerini o'lchab beramiz telefon qilsalar. Hammasini o'lchab beraman video obunachilaringizga. Bo'ldi, gap yo'q. Keyingi partiyalarga o'tamiz. Keyingi partiyalarga afg'onlardan bor ekan. Yarichkani sifatlilaridan xudo xolosa keldi. Puli yengilidan. Puli yengilidan xudo xolosa 6,5 millionni pastda chiqadi narx. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Mana shu qo'ylar chiqaramiz. Jonivorlar o'ta ham go'zal, dumba tikkasidan so'raganlarga. Soni nechta dona bu yerda aka? Soni 13 dan Nurullo. Soni 13 dona, hammasi tikka dumba variantlaridan ekan. O'ta ham go'zallaridan, zo'rlaridan kelibdi. Dumba Qirg'iziston qo'ylari ular hammasi xudo xolisa. Akalar, Qirg'iziston qo'ylaridan ishqibozlar bormidi? Telefon qilib aloqaga chiqinglar. Soni 13 dona to'xli qo'zlar. Qo'chqorga qo'shishga tayyor. O'tgan variantidan bular. Sinovdan o'tgan bular. Sinovdan o'tgan, o'zingiz uyingizda turgan variantdan ha. Ha, yemda turgan variantidan. Bo'ldi akalar. Hammasini sifat udoraga olma qo'ylaringiz, gap yo'q. Sifatiga gap yo'q qo'ylar, jonivorlar. Bularning zoti ham hamma yo'g'i kelishgan, dumbalar birorta osilgan yo'q ekan ichida. Hammasi zo'r. Soni 13 dona. Yosh oyligi Yosh oyligi Nurullo 11 oylikka olishaveradi. 11 oylikka xotirjam olar ekansizlar. 10 oylik bilis ekan qo'ylar hammasi. Dumba razizlar hamma yo'g'i cho'tki. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bularni bo'ylari qanaqa? Bularni bo'ylari Nurullo 80 plus minus olishadi. 80 plus minusda olaver ekansizlar. Narxida qoldi hamma gap bular. Narxi arzon. Narxi arzon bo'lsa, narxini arzonlatib beringchi. Beramiz. Ayting narxini. Narxi optimiga bir joyga bo'lsa 6 million 400 mingdan ketaveradi. Obunachilar 6 million 400 ming so'mdan arzon bo'lib turganda ovoling aka, ertaga mana shu qo'ylarni qidirib yurasiz. Ertaga qidirganda topolmay qolamiz o'zimiz. Qidirganda to'g'risi 7 milliondan ham topib bo'lmay qoladi ochig'i. Arzonlikda olib qo'yavering, puliga arziydi. Hech qachon qo'y ziyon qilmaydi. Turgan puldan hech qachon foyda bo'lmaydi akalar. Mana foyda yo'q. Tez olishsin. Mana bu jonivorlarni olib tashlab qo'ying. Ko'payadi. Yemini berib, chiroyli qarab turing, xudo xolasa effektini keyin ko'rasiz. Narxini kelishtirib yana bitta ayting, so'ramaydigan qilib 6 million 400 mingni o'zi yaxshi aytdingiz. Endi optimiga ayting buni. Optimiga oldim deysa 100 dan emas, 200 dan tushib beraman. 200 ming, 200 ming so'mdan. 6 million 200 ming so'mdan. Optimiga ketaveradigan akalar. Telefon qilib aloqaga chiqarasizlar. Tanlab olishga qanchadan bular? Tanlab olishga 6,5 dan. Tanlab olishga obunachilar 6 million 500 ming so'mdan. Mana shu ko'rib turgan qo'ylaringizni 13 tani ichidan bitta ushlaysizmi, ikkita ushlaysizmi? Dastlabkida muammo qilishman. Dastlabkasi 700 beriladi. Telefon qilib aloqaga chiqinglar. 6 million 500 dan hammasi tanlab olishga 6 million 500 dan, optimiga 6 million 200 ming so'mdan. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar akalar. Xudo xolasa biz keyingi videolarda uchrashguncha mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, bunaqalardan bizda ko'p chiqadi xudo xolasa. Biz o'zimiz ish.